Beringda. Ha, xush kelibsiz. Bo'lmasam sizga sabab, nima sababdan keldingiz, yuzingizni olmayapman. Ha, sababi mana sal вес im bor uchun basseynga borgandim, вес tashlayman deb. O'sha yerda siyqonib, oyog'im siyqonib ketib, arqamacha yiqildim. Mana endi shu bir haftadan ba'zi azob beradi. Isitma ham chiqaryapti 3 kundan ba'zi. MRT qildirib olib keldim. Sizlarni asli YouTube'da ko'rib, telefonlashib, telefonlarni o'sha reklamada ko'rib, anchadan beri kuzataman sizlarni o'zi asli. Yaxshi. Rizqimiz shunaqa kunga qo'shilib turgan ekan. Ha, shunaqa. Bo'lmasam sizni hozir bir yiqilgan bo'lsangiz, mana shu yerga yotasiz. Men oldin bir tekshirib ko'rib olay, qayeri nima qilganini bilib olaylik, keyin shunga qarab ish qilamiz. Bo'lmasa mana shunday oyoq bosh deb ertaroq qo'yib yotib oling, qani. Bismillah. Endi man yotishim sal qiyinroq. Aha, ya, yotaverasiz endi, iloji yo'q, sekin yotavering. Ha, video oladigan odamim yo'q bugun, bir o'zim. Shuning uchun o'zim iloji boricha. Nima, arqaga tashlaymi? Qo'lni hozir men yostiq beray boshingizga, mana uni qo'yib turing. Ha, nima qilasiz? Qo'lni ikki yonboshga tashlab qo'yasiz. Ikki yonboshga tashlab qo'ying bemalol. Mana shunaqa tashlab turing. Yostiq bor edi. Undan yostiq kerak emas ekan, bo'ladi. Mayli, ma'qul, o'zingizga ma'qul tomoni bo'lsa yaxshi. Bo'lmasa men bir tekshirib ko'ray endi. Bismillahirrohmanirrohim. Voy, voy. Og'riyaptimi shu yeringiz? Bor. Aha. Tushunarli. Endi yiqilganingiz. Uy. Endi to'xtang, ko'pchik dedingiz, men ko'pchikni tekshirib ko'ray oldin. Voy. Ehe. Og'riyaptimi? Sizniki bitta joy emas, sizniki bitta ko'pchik emas. Sizda ha, mana o'zim yerim og'riyapti. Yaxshi, tushunarli. Sizni birinchi ko'pchigingizni ko'ramiz, keyin uchangizni ko'ramiz. Uchangiz ham chiqib ketganga o'xshaydi. Endi birinchi sekin turasiz degan, mana bu stolga kelamiz endi. Boshqa iloji yo'q. Bu yoqqa kelasiz, sekin turib keling. Bismillohu akbar. Mana uni siz bu yoqqa o'tib kelavering, men mana uni shu yerga qo'yib qo'yay. Ko'ringanicha. Qaysi tomonga? Mana bu yerdan hozir men sizga ko'rsataman, qanaqa qilib turishingizni ko'rsataman. Shu mana uni qo'yib olayda. Yelkalarimgacha og'riq beradi. Og'riq beradi. Ha, siz свежий, yaxshida, свежий bo'lgani uchun. Bir mumkin baqir chaqir qilsa, birodar. Mana buni mana shunday qilasizda, qorningiz bilan turasiz degan. Mana shunday tashlab qo'yasiz, oyoqni tashlab qo'yasiz. Mana shunday turasiz, bo'ldi. Bakalla ko'rinmayaptimi? Bo'ldi, shunaqa qilib o'sha yerga turasiz. Men o'zim tarafini ana shunday qorning bilan bemalol osilib, bo'sh bo'lib turasiz, o'zingiz osilib olgan, yaxshilab. Rezin qo'poq. Bismillah akbar. Yana ham olga qilingda, qornga osiltirib, ha, o'shanaqa qilib osilib olingdan keyin bo'sh tashlab qo'yasiz o'zingizni. Oyoqni ochib oling. Bismillah akbar. Ko'raychi. Voy, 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 voy. Qalin narsa kiymagansizmi? Endi lozimim bor. Endi ko'ylak ham ko'tarsangiz bo'lar ekan, lozimim bor. Lozimingiz bor bo'lsa, ichiga qalin bir xil tarang qalin narsa kiyib oladi, o'sha narsa xalaqit beradida. Lozim bo'lsa hech chaqmaydi-ku. Voy. Ha, tushunarli. Voy, voy. Endi sabr qilib shuni ko'raychi. Voy. Yo, bismillah akbar. Chidaysiz, chidaysiz. Siz qayrilib ketdi sizniki. Voy. Voy, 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 voy. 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 To'xtang. Voy. Shuni solish kerak. Voy. Stol siljib ketyapti. Ha. Stol siljib ketyapti. Voy. Bo'sh turing. Voy jonim. Joning og'riydi. Hali siz свежий ekan, yaxshi. Voy, voy. Voy. Voy, voy, voy. Lozimlaringiz xalaqit beryapti-da. Voy. Lozimingiz xalaqit Voy, beryapti. voy. Sabr Voy, qiling. bo'ldi, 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 Hozir. bo'ldi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Voy, bo'ldi, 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 bo'ldi. Voy, bo'ldi aka. Voy. To'xtang. Dam oling. Qimirlamay yotib turing. Voy. Voy. Oho, hozir lozim edi, mana ichidagi narsani sal bo'shatib, bir narsa qattiqroq narsani bo'shatishingiz kerak ekan, qattiqroq qilyapti. Voy. Voy. Ko'ylagingiz hech narsa emasu. Voy. Voy, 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 voy. Voy jonim, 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 voy jonim. Voy, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Voy, bo'ldi, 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 bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Voy, bo'ldi, bo'ldi. Voy. Ko'pchilik tushib ketdi-da. Tushdimi? Yo'q, hali tushmaydi. Chunki bo'shatolmayapsiz-da, ko'pchilik bo'shatolmayapsiz. Qo'lim yaxshi bormayapti. Tagiga kirish kerak. O'zi bo'shatib olmadi, bir ikki shunday qilsa, qizsa bo'shaydi. Voy. Qo'yingda, oyoqni tashlab qo'ysangiz o'zi bo'shaydi. Oyoq tashlab qo'ying. Voy, jonim og'riyapti-da. Ha, oyoqni ko'tarmang, ko'tarsangiz qisilib qoladi, qo'lim kirmaydi ekan, mana ko'pchigingizga ko'tara olmayman, qiynalaman. Bir piyola suv bering. Bo'ldi, hozir beraman. O'zi piyola suv olib kelib qo'yishim kerak. Oho, Og'zim qurib ketdi. hozir. Voy. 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 Mana ichib ol. Lotiningiz tarang kiyilmaganmi? Shu bormayapti, tarang bo'lsa lozim desangiz ko'ylak kiyib turgan yaxshi bo'ladi. Lozimim bo'sh lekin. Bo'shmi? Nima mishib beryapti ekan? Bu qattiq turibdi-da. Tarang tortilgan kiyimingiz. Ko'ylak yaxshi turibdi-yu. Qani bo'sh turgan qani mayli, yana tavakkal harakat qilaman. Ehtiyot bo'lsin. Oyog'ingizni, ha, qorinni tashlab qo'ying. Qorin bilan turingda, oyoq tashlab qo'ying. Bismillahirrohmanirrohim. Voy, voy, voy. Voy, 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 voy. Voy, voy. Voy, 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 voy. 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 Ay. Ay. Voy. Voy. Voy, voy, yomon qayrilib ketdi-da. Voy. Yukingiz bilan tushgansiz. Voy. Voy. Og'ir o'tib olsa aytasiz. Voy, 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 voy. To'xta. Voy, voy, voy. Voy jonim, voy jonim, voy jonim. Voy jonim, voy jonim, voy, voy, voy jonim. Ha. Voy, voy jonim. Voy, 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 voy jonim. Voy. Voy, voy, voy jonim, voy jonim, voy jonim, voy. Voy jonim. Voy jonim, voy jonim. Sizniki Voy, voy, voy jonim, voy jonim. Bormoqmi, bormayapti-da. Voy, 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 voy. Voy, voy, voy. Bo'ldi, bo'ldi, Bo'sh qiling, bo'ldi, bo'sh bo'ldi. qiling, bo'sh qiling. Voy. Qo'l borsin. Voy. Voy. Shu qiyin bo'ladi-da, shuning uchun. Asta-asta, asta-asta boryapti, o'zingiz ehtiyot qiling. Oyog'ingizni ko'tarmangiz, oyoq tashlab qo'ying sholqib. Oyoqni sholqib tashlab. Ko'tarmasangiz ham bo'lmaydi. Og'ir oyoq solib qo'ying mayli, oyoq osilib tursin. Haligi stolimiz bo'lganda zo'r bo'lardi. Yana ham qorinroqda turing. Yana stolga yaqinroq boring. Voy, og'riq sal tarqasin. Bo'pti, tarqasin, tarqasin. O'tiryapman, yonboshga tomon qiyshayib, ichiga kirib ketdi-da. Oy. Hozir shuni solaylik. Bir yumshatishda ilojisi yo'qmi? O'zi sizniki yumshoq-ku bir haftalik. Voy, bilinyaptimi? Ha, bilinyapti. Voy, tushishi qiyin bo'lyapti-da. Tushishi qiyin bo'ladi. Boya просто nimagadir lozimingiz tarang kiyilganmi, shu yomon qattiq qo'lim bormayapti-da. Voy, Sababi shundan bo'lyapti shekilli. Bo'lmasam nima qilib turayman? Lozimda o'zida. Hozir mana sizni yiqilib kelganingiz uchun bitta ko'pchigingiz emas ekan, uchangiz chiqib ketgan. И mana bu uchi ikki tomon, mana bu tomon bo'ladi. Keyin mana o'rta beligingiz ham chiqib ketibdi. Keyin oyog'ingizning beti chiqib ketgan. Qaysisi bir edi, manavumidi? Chap oyog'im. Manavida. Hı. Mana shuni chap oyog'ingiz mana yerga chiqib ketgan, и mana to'pig'i chiqqan ozgina. Mana yerda ikkita barmog'i chiqib ketgan. Mana o'shaning evaziga qancha qiynaldingiz. Hozir o'tirganingizda sanchilmadi ya endi. Yo'q, sanchilmadi. Ha. Ko'pchigingiz joyiga tushdi. Ko'pchigingizda rosa o'zingiz ko'rdingiz qanchalik qiynalganingizni, ikki uchangizni ham avaylaysiz. Mana shu.